Aka, mana ko'ryapsizmi, спальник ni ustiga yana bitta спальник qo'yib qo'yganmiz. Zo'r ekan, aka. aka. Mana размер ini ko'ring. Qani, aka, bitta ko'ring. 40 santimetr, aka. Oho. Matras akalarga yuz. Kim bundan baland qila oladi, aka? Bir nima qilib qo'yamiz mana. Aka, ichida rosa ko'p narsasi bor ekan, a? Ha, ko'p, aka, lateks bor. Oho. Мочалка 22 плотность, mana bu kokos bo'ladi, mana bu oq ковролон bo'ladi, mana bu ham ковролон, kokos, спанбонд, keyin memory foam, aka. Aka, bu qora nima? Rosa mayda Buni narsa ko'p ekan, aka. 3200 talik matrasni akalar o'zlari yaxshi biladi. O'zi matrasda yotadigan akalar ham yaxshi tushunadi, aka, bu. Aka, bu Juda go'zal qanchaga narsa, aka. garantiya berasiz bunga, aka? Garantiya, aka, xudo xohlasa 10 yil garantiya beramiz, aka, bunga. Aka, mabodo cho'kib qolsa, yangi, ishda yangisi. Aka, keyin bitta narsa so'rayapti, aka, muddatli to'lov berasizlarmi deyapti. To'lovi bor, aka. Telefon qilasizlar, ishinglar bitadi, aka. Naqdami, dollargami, nasiyagami, farqi yo'q, aka. Aka, Kelishiladi. keyin eshitib qoldik, bonuslari bor deb eshitdik, aka, Bonus, hali aka. qimmat narsalar. Shu matrasni olgan odamga shu 250 ming so'mlik yostig'i bor, aka, bonus qilib qo'shib beramiz. Yangilik ekan, aka, zo'r narsa ekan o'ta. Injiq, aka. Xo'sh.